sharoiti tushunmi yapsizlar, qanday muhim davrda yashayapsiz, qanday og'ir sinovlardan o'tayapsiz biz. Bizda tariximizda bunaqa yil bo'lgan yo'q hech qachon. Prezident hokimlarni yana tanqid qildi. Qani 2 kun muddatda buni qaytib bormasin-chi unga? Nagil olib kelib, samanani bilmabsan. Davlat soliq qo'mitasi raisi xodimlarini so'kkanini tan oldi. Adliya vazirligi mas'ullarni ortiqcha ma'lumotnomalar so'rash bilan odamlarni ovora qilmaslikka chaqirdi. Hozirgi sharoitni tushunmagan odam bilan ishlashga hech qanday haqqimiz yo'q. 14-oktyabr kuni prezident Shavkat Mirziyoyev hududlar rahbarlarini eksport bo'yicha taklif va tashabbuslarni ilgari surmaslikda jiddiy tanqid qilgan. Prezidentning ushbu tanqidi Xitoy va Janubiy Koreya bilan hamkorlikni rivojlantirishga bag'ishlangan yig'ilishda yangragan. Mirziyoyev hududiy rahbarlarni eksport ahamiyatini yaxshi anglamaslikda ayblagan. Mirziyoyev 2020 yil kabi davr O'zbekiston tarixida hali kuzatilmaganini bildirib, joriy yilni tahlikali zamon deya atagan. Majlis davomida prezident har bir tarmoq bo'yicha bir yilda 2-3tadan qarorlar chiqayotgani, tarmoqlar bo'yicha muammolar har kuni 3 soatdan muhokama qilinayotgani, hammaning dardi hal etilayotgani, ammo natija bo'lmayotganini ta'kidlagan. Shuningdek, u koronavirus pandemiyasiga qaramay Yevropa va Osiyo davlatlari iqtisodiyotni tiklashga harakat qilayotgani, O'zbekiston rasmiylari esa suskashlikka yo'l qo'yayotganini tilga olgan. Koronavirus bo'lgan bilan Yevropa ham, Osiyo davlatlari ham, bizning hamkorlarimiz ham hammasi iqtisodiyotni tiklash bo'yicha harakat qilyapti. Qaysi tarmoqda bir yilda 2-3 ta qarorini chiqarmayapmiz? Qaysi tarmoqda har kuni 3 soat o'tirib muhokama qilmayapmiz? Nima dardi bo'lsa hammasini hal qilyapti. Qani endi natija? 3 oy vaqt qoldi yil yakunigacha. Eksport kerak. Qanday yo'l bilan bo'lsa ham jo'natishimiz kerak mahsulotlarni. Biroq prezidentning bu ta'kidlari tarmoq foydalanuvchilarida turli savollarni uyg'otgan. Ushbu xabar ostida qoldirilgan izohlarda ishlab chiqarishda shundoq ham ilg'or bo'lgan Xitoy va Koreya bozorlarini O'zbekiston aynan qanday mahsulotlari bilan egallashi mumkinligi borasidagi taajjublarni ko'rish mumkin. O'zbekiston nafaqat Xitoy va Janubiy Koreya, balki boshqa mamlakatlarga qanday eksport mahsulotlarini taklif qila olishi mumkin? Meva-cheva, to'qimachilik mahsulotlarinimi? Meva-cheva mavsumi o'tib bo'ldi. To'qimachilik mahsulotlari esa Xitoy va Koreyaning o'zida yetarli. Tabiiy gaz kabi xomashyo esa fuqarolarimizning o'ziga yetmayapti. Deu mashinalari Rossiya bozorida sotilib turgan edi, lekin bu bozorni ham qo'ldan chiqarib bo'ldik. Qisqacha aytganda, eksportni oshirish talabidan avval O'zbekiston dunyoga nima taklif eta olishini yaxshiroq tushunib olish lozim. Bundan tashqari, eksport hajmini oshirishni talab qilishdan avval mahalliy ishlab chiqaruvchilar duch kelayotgan byurokratik to'siqlarga barham berish, eksport bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar huquqlarini himoya qilish borasidagi fikrlar ham ko'zga tashlangan. O'zbekiston Respublika Davlat soliq qo'mitasining raisini shu chetlatish kerak. Davlat soliq qo'mitasi raisi Sherzod Kutbiyev ijtimoiy tarmoqda tarqalgan audio yozuviga nisbatan bir kun o'tib munosabat bildirdi. 13-oktyabr kuni o'zini Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari deya tanishtirgan Ilhomjon Qosimov Sherzod Kutbiyev o'tkazgan majlisdan olingani iddao qilingan audio yozuvni omma e'tiboriga taqdim etgan edi. Audio yozuvda Kutbiyev ekani aytilgan erkak xodimlarini qo'pol so'zlar bilan haqorat qilib, ulardan nega berilgan topshiriqni bajarmaganini so'raydi. Qani 2 kun muddatda buni qaytib bormasin-chi unga? Nagil olib kelib, samanani bilmabsan. Ishim yo'q, qaysi tutman, puman, mip, pip, shmip, ya tebe na oporuchenie delayman. Kutbiyev bunga qadar Alter Ego loyihasiga bergan intervyusida xodimlarni haqorat qilishga hech qanday ehtiyoj yo'qligi, biror amaldorga o'z qo'l ostidagilarning insoniy qadr-qimmatini toptashga huquq berilmagani, o'z xodimlarini ruhlantirish orqali ishlashga unday olmaslik rahbarning ojizligidan darak berishini ta'kidlagan edi. 14-oktyabr kuni Kutbiyev bayonot e'lon qilib, audio yozuvdagi ovoz o'ziniki ekanini tan olgan. U rahbar og'ir vaziyatlarda vazminlik bilan harakat qilishi zarurligi borasidagi fikrida qat'iy turishi, ammo ushbu majlis davomida o'zi shu fikrga qarshi harakat qilganini tan olishini ma'lum qilgan. Shuningdek, Kutbiyev haqorat qilgan xodimi bilan alohida suhbatlashib, birgalikda yoqimsiz holatga barham berilganini qo'shimcha qilgan. O'zbekistonda boshqaruv tizimi ma'muriy buyruqbozlik asosiga qurilgani sabab, aksar rahbarlar so'kong'ichilik, hatto qo'l ko'tarish orqali xodimlarini boshqarishga urinishi ta'kidlab
kelinadi. Bunga qadar bir qancha amaldorlar, ayniqsa hokimlarning haqorat va uyat so'zlar ishlatilgan audio yozuvlari tarqab ketgan edi. Ammo bunday rahbarlarga nisbatan jiddiy choralar ko'rilmagandi. Adliya vazirligi mas'ullar va ish beruvchilarga murojaat etib, fuqarolardan asossiz ravishda ma'lumotnomalar so'rash hamda insonlarni ovora qilmaslikka chorlab chiqdi. Vazirlik Davlat xizmatlari agentligi mutaxassislari tomonidan qaysi ma'lumotnomalar ko'p so'ralyapti va qaysi davlat idoralari ularni talab etyapti degan savollarga javob topish uchun o'tgan bir oy davomida fuqarolarning DHMlarga ma'lumotnoma so'rab qilgan murojaatlari o'rganilganini ma'lum qilgan. Aniqlanishicha ruhiy kasalliklar bo'yicha dispanser hisobida turish yoki turmaslik to'g'risida 39950 ta, narkologiya bo'yicha dispanser hisobida turish yoki turmaslik to'g'risida 35066 ta, fuqarolik holati dalolatnoma yozuvlari haqida 30609 ta, sudlanganlik yoki sudlanmaganlik haqida 20714 ta ma'lumotnoma berilgan. Vazirlik prezident qarori bilan davlat organlari va tashkilotlar tomonidan fuqarolardan talab qilish mumkin bo'lmagan hujjatlar ro'yxati tasdiqlangan bo'lsa-da, hamon turli idoralar odamlardan ortiqcha ma'lumotnomalar so'rashda davom etayotganini va bu qonunga zid ekanini ta'kidlagan.